Zikr shodlik va sururga sabab. Zikr qalb va badanning quvvatli bo'lishiga sabab. Zikr qalb va yuzni nurli bo'lishiga sabab. Zikr rizqning keng bo'lishiga sabab. Zikr mahobat, halovat va go'zallikka yetishga sabab. Zikr Alloh taoloning muhabbatiga sabab. Zikr Alloh yaqin bo'lishga sabab. Zikr ihson martabasiga yetishga sabab. Zikr Allohga qaytishni o'rgatadi. Zikr ma'rifat eshigini ochadi. Zikr sababli Alloh bandani zikr qiladi. Zikr qalbning tirik bo'lishiga sabab. Subhanalloh, subhanalloh, alhamdulillah, alhamdulillah, Allohu akbar, Allohu akbar. La ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh.